Assalomu alaykum, efirda navbatchilik qismi ko'rsatuvining yangi soni. Dastlab tanishing bugun dasturimizda. Masjidda o'g'irlik jinoyati sodir etildi. Chilonzor tumani hududida joylashgan Qozirobod jome masjididan 2 nafar fuqaroga tegishli bo'lgan pullarni o'g'irlab olganligi aniqlangan. Kurtkamni ilayotgan paytimda kurtka turdi cho'nchagida 1 million qanchalik pul bor edi. Keyin men u pulni olib ishlatib yubordim. Kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bilan shug'ullanganlar qo'lga olindi. Fuqaro Naimjon ismli shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Talonchilik qilgan shaxs ushlandi. Tezkor tadbir natijasida ushbu jinoyatni A ismli shaxs sodir etganligi aniqlangan. A ismli shaxsning xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda jinoyat qurollari va ashyoviy dalillar rasmiylashtirib olingan. SMS orqali keladigan kodlarni hech kimga bermang. Mavzu yuzasidan mas'ul xodim bilan suhbat. Sizga hujum bo'lmoqda, kiber hujum. Yoki o'sha bank plastik kartangizdagi orqali ochilgan profilingizda pul mablag'larini o'g'irlash holatlariga sodir etilmoqda. Shuni oldini olish uchun marhamat qilib bizga shu maxsus kodlarni taqdim qilsangiz, biz uni xavfsizligini ta'minlaymiz nom niqob ostida yoki qo'shtirnoq ostida shu va'dalarni vajini aytib, ishontirish orqali. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismiga masjidda o'g'irlik jinoyati yuzasidan xabar kelib tushdi. Tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tadbirlar natijasida jinoyatda gumonlangan shaxs qo'lga olindi. Imoni, e'tiqodi but kishi masjidga ezgu niyat va ezgu amal uchun boradi. Biroq oramizda gunoh bilan savobning farqiga bormaydigan, borsa ham unga amal qilmaydiganlar ham uchrab turadi. Shunday kimsalar ham borki, ular uchun xoh u muqaddas qadam joylar bo'lsin, farqi yo'q. Jinoyatni amalga oshiraveradi. Gap shundaki, poytaxtimizda joylashgan bir nechta masjidda o'g'irlik jinoyati sodir etildi. Chilonzor tumani ichki ishlar faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tezkor qidiruv tadbirlari amalga oshirilib, ushbu jinoyatni sodir etganlikda gumonlangan shaxs qo'lga olindi. Tezkor surishtiruv ishlari davomida Chilonzor tumani hududida joylashgan Qozirobod jome masjididan 2 nafar fuqaroga tegishli bo'lgan pullarni o'g'irlab olganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilib, Chilonzor tumani ichki ishlar faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga qarashli tergov bo'limiga qonuniy rasmiylashtirish uchun topshirildi. Joriy yilning 16-fevral kuni 102 tizimiga kelib tushgan xabarga ko'ra, 15-fevral kuni soat 16:20larda Navza jome masjidiga namoz o'qish maqsadida kelgan fuqaro Sunnatulla o'z kurtkasini masjid tahoratxonasidagi kiyim ilgichda qarovsiz qoldirganligini va noma'lum shaxs tomonidan yashirin ravishda o'ziga tegishli bo'lgan kurtkaning ichki cho'ntagidan 6 million 800 ming so'm va 200 AQSh dollari o'g'irlab ketilganligi to'g'risida xabar bergan. Tahoratxonaga kirgan paytimda cho'ntagimda 9 million miqdorda pul bor edi va tahorat olgandan keyin qarasam pulim yo'q ekan. Shuni bilib qoldim va tegishli joylarga murojaat qildim. Chilonzor tuman ichki ishlar bo'limiga. Xo'p, ular tez fursat ichida topishdi. Ularga rahmat aytib qolaman. Fuqarolardan so'rab qolaman, pul yoki qimmatli buyumlarini ishonchli joylarda saqlashlarini yoki ehtiyotkor bo'lishlarini. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas degan naql bejizga emas. Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi, ya'ni o'g'irlik jinoyatini sodir etib, sud tomonidan qilmishiga yarasha jazo olgan bo'lishiga qaramasdan, takroran ushbu ishga qo'l urgan Abror ismli shaxs bir emas, bir nechta mana shunday masjidlarga borib, yashirin ravishda o'zgalarning moddiy boyliklarini talon-taroj qilib kelganligi oshkor bo'ldi. Jome masjidiga bordim. Tahoratxonasiga kirib shundan kurtkasida ammo cho'ntagida pul turdi. 100 ming tali. Uni olib, kurtkamni olib chiqib ketdim ko'chaga. Qozirobod masjidiga bordim, namoz o'qib, juma namozini o'qigani. Masjid tahoratxonasiga kirdim. Kurtkamni ilayotgan paytimda kurtka turdi cho'ntagida 1 million qanchalik pul bor edi. Keyin men u pulni olib ishlatib yubordim. Onlar geçirdi. Bırakacağım başka kimi. Kim yaşında bir şey yok. Mazkur holat yuzasidan
Abror ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish qo'llanilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir olib borildi. Natijada kuchli ta'sir qiluvchi moddalar savdosi bilan shug'ullanganlar qo'lga olindi. Poytaxtimizning Chilonzor tumanida kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining savdosiga qarshi maxsus tadbir o'tkazildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hamda Chilonzor tumani tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan 18-chi mavzeda joylashgan oziq-ovqat do'koni ko'zdan kechirildi. Bu jarayonda sotuvchining yonidan 102 dona Zardex dori vositasi topilgan. Shundan so'ng tezkor tadbirlar davom ettirilib, shu do'konning yonida joylashgan vaqtincha ishlamay turgan dorixona ham ko'zdan kechirildi. Sotuvchiga tegishli mazkur dorixonada esa 3899 dona Zardex hamda 258 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari borligi aniqlandi va ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Jami qiymati 362 million so'mlik dori vositalarini saqlab kelgan shaxs esa ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra, mazkur dori vositalari psixotrop dori vositalari turkumiga kirishi aniqlangan. Hozirda fuqaro Naimjon ismli shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 251-1 moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shu yerda gumondorning so'zlariga e'tibor qarating. O'sha 256 dona tropik o'zimda shu ko'zim kasallik sababli ishlatadigan tropik dori chiqdi. Bu dorilarni men o'zim iste'mol qilib turardim. O'sha epilepsiya borligi sababli uni hali retseptini olishga ispat qilganim yo'q edi. Nahotki shifokor shuncha miqdordagi dorini qo'llash uchun tavsiya bergan bo'lsa, qolaversa, tibbiyot xodimi tomonidan berilgan retsept so'ralganda gumondor tegishli hujjatlarni taqdim eta olmadi. Bu narsalarning noqonuniyligini, noto'g'riligini tushunib yetdim. Ko'p miqdorda kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini saqlab, mijozlarga tarqatib kelgan fuqaro endi qonun oldida javob beradi. Hozirda olingan ashyoviy dalillarning manbasini aniqlashga qaratilgan tezkor ishlar olib borilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan talonchilik jinoyatida gumonlangan shaxs qo'lga olindi. Unga nisbatan jinoyat ishi ochilgan. Mana bu tasvirlarga e'tibor bering. Keksa ayol qo'lida hamyon va telefonda gaplashgan holda ketmoqda. Ayolni ko'rib joyidan qo'zg'algan oq rangli Gentra esa negadir davlat raqami olib qo'yilgani bilan shubhali ko'rinmoqda. Shundan so'ng qo'shni ko'chadagi kuzatuv kamerasi esa avtomashinaning katta tezlikda uchib harakatlanganini qayd etgan. Xo'sh, ko'cha o'rtasida kuzatuv kamerasi bo'lmagan joyda qanday voqea ro'y berdi? Bitta beznomer mashina o'tib ketdi oldimdan. Ketayotdim, sudni orqa tarafda, ro'zasi tarafda o'sha mashina kelib to'xtab turdi. Birov kutayotgan ekan deb, bu yoqdan mashina bor. Endi ketayotsam, qo'limda telefon, nevaram bilan gaplashdimda, qo'limda anaqa dokumentlarim, hujjatlarim bor edi. U mashinadagi odam сразу qo'limdagini tortdi-da, hamyonimni tortib ketib qoldi. Daliliy ham oshib ketib, o'zi anaqa nima bo'lsa bo'ldim o'sha kuni. O'zim qo'rqib qoldim-da, shu ketib qoldim. 62 yoshli onaxonning aytishicha, bunday holatga umri davomida birinchi bor duch kelishi va xavotirlangani pul bilan birga kerakli hujjatlarni ham o'g'irlatib qo'ygan. Mayli, endi dokumentlar, hujjatlarim yo'q-da. ID kartam, nafaqa daftarcham, plastik kartochka, korxonaning pechati bordi. Pechat o'sha, mayli 650 ming, mayli ketkizgan bo'lsam 8 mingga ketkizgan bo'lsam 150 minglar ketkizib qo'yaman o'sha kun davomida, keyin o'ylab ko'rsam.
Davlat raqamsiz harakatlangan oq jentra shu kunning o'zida Murobod tumanida yana bir 50 yoshli ayolning sumkasini ham xuddi shu tarzda avtomashinadan tushmagan holda yulib ketgan. Har ikkala holat yuzasidan 102 raqamiga xabar berilgan va noma'lum jentra avtomobilini zudlik bilan topish yuzasidan barcha yo'l patrul xizmati shaxsiy tarkibiga topshiriq berildi. Diqqat, diqqat. Barcha tuman navbatchilari, yo'l patrul, post patrul xizmati barcha shaxsiy tarkib diqqatiga. Jinoyatda gumondor avtolonni yozib olamiz. Jentra oq rangli, davlat raqam belgilari yo'q. Olib borilgan tezkor surishtiruvlar natijasida aniqlanishicha avtomashinani ilgari ham xuddi shunday jinoyatlarni sodir etib qamalib chiqqan xavfli retsidivist boshqargan. Tezkor qidiruv xizmati xodimlari xavfli jinoyatchidan yana boshqalar ham jabr ko'rib qolmasliklari uchun tezkorlik bilan uni ushlash choralarini ko'rishdi. Olib borilgan tezkor tadbir natijasida ushbu jinoyatni A ismli shaxs sodir etganligi aniqlangan. A ismli shaxsning xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda jinoyat qurollari va ashyoviy dalillar rasmiylashtirib olingan. O'tgan yilning yozida ozodlikka chiqqan 35 yoshli yigit qilmishlariga tavba qilmasdan yana eski hunariga qaytdi. Bo'lib to'lash sharti bilan olingan Gentra avtomobilida halol pul topish o'rniga kezi kelsa onasi tengi ayollarni ham tunashdan tap tortmadi. Endi esa uning borar manzili aniq. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 4-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Hozirda mazkur jinoyat ishi yuzasidan A ismli shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Axborot texnologiyalaridan foydalangan holda sodir etilayotgan jinoyatlar va ularning tahlili Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ul xodimi bilan mavzu yuzasidan intervyu oldik. Bugun biz axborot texnologiyalari sohasida sodir etilayotgan jinoyatlar haqida suhbatlashamiz. Suhbatdoshim Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ul xodimi Shohruh. Bugungi kunda aynan axborot texnologiyalari sohasida jinoyatlarning ortib ketishi, umuman olganda ularning sodir etilishiga sabab nima bo'lyapti? Darhaqiqat, hozirgi axborot texnologiyalari rivojlanib Ya'ni shiddat bilan rivojlanib borayotgan bir davrda barcha rivojlangan mamlakatlar kabi respublikamiz, shu jumladan poytaxtimiz hududi ham axborot texnologiya sohasidagi jinoyatlarning biroz oshib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Ana shu o'rganishlarimiz natijasida aynan shu turdagi, ya'ni axborot texnologiya sohasidagi jinoyatlarning sodir etilishida bir qator sabablar mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Bu, ya'ni birinchidan axborot texnologiya sohasidagi jinoyatlarning yangi turdagi jinoyat hisoblanishi. Ya'ni kim, agar tarixga nazar tashlagan bo'lsak, 2, 3, 4, 5 yil muqaddam ushbu turdagi jinoyatlar umumiy jinoyatchilikning kam foizini tashkil etgan bo'lsa, hozirgi kunda esa oshib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Keyingi sabablardan biri bu, ya'ni internet jahon tarmog'i yoki telekommunikatsion tizimlarda aynan sodir etilishi hudud va makon tanlamasligi, ya'ni transchegaraviy jinoyat deydik. Bu gapingizni yumshatib o'taman teletomoshabinlar uchun. Bu turdagi, ya'ni axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarni sodir etish uchun deylik Okeanni narigi tomonida turib, O'zbekistonda ham jinoyat sodir etish mumkin internetdan foydalangan holda. Endi bizni xalqimizga osonroq tushunishi uchun buni biz xalqimiz orasida kiber jinoyatlar ham deb atashyapti. Onlayn jinoyatlar, umuman boshqa nomlari ham bor. Lekin sizga qisqa lo'nda qilib savol beraman. Misol uchun biror bir kasallikni yengish uchun organizmda immunitet bo'ladi. Biror bir jinoyatdan himoyalanish uchun ham xalqimizda yetarlicha boshqa turdagi jinoyatlardan himoyalanish uchun yetarlicha immunitet bor. Lekin aynan axborot texnologiyalari sohasidagi sodir etilayotgan firibgarlik, o'g'irlik jinoyatlariga bizning xalqimizda hali yetarlicha immunitet, ya'ni moliyaviy savodxonlik yetishmayapti desam, fikrim o'rinli bo'ladimi? To'g'ri aytyapsiz. Mana asosiy sabablardan biri yana bir ko'rishimiz mumkin. Aynan aholimizning ushbu turdagi sohaga yetarli darajada savodxonlik emasligi. Ya'ni kim shu sohadagi bilim va ko'nikmalari deymizmi yoki bir oddiy tushunchalarga ega emasligini ko'rsak, shu nuqtai nazardan, ya'ni ichki ishlar organlari, ya'ni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, aynan axborot texnologiya sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurash boshqarmasi xodimlari tomonidan poytaxtning barcha tumanlarida, har bir mahallada, hududlarda
fuqaro bay ko'rinishda aholining barcha qatlamlari o'rtasida kompleks targ'ibot va tashviqot ishlari olib borilmoqda hozirgi kunda. Aynan eng ko'p uchrayotgan usullari va qandaydir ishonish yo'llarini ularga tushuntirgan holda ularni shu turdagi jinoyatlarning qurboniga aylanib qolmasliklari va jabrdiyda bo'lib qolmasliklari nuqtai nazardan tegishli rejaga muvofiq chora-tadbirlar bosqichma-bosqich amalga oshirib kelmoqda. Bu jinoyatlarning usullari haqida gaplashsak-da, bugungi kunda eng ko'p uchrayotgan usullari qaysilar? Bir qator usullar mavjud. Birinchidan bu asosan rus tilida o'sha mijozga aloqaga chiqqan holda o'zini muayyan to'lov tashkiloti yoki tizimi, xususan bank tashkilotlarining, tijorat banklarining xavfsizlik xodimi sifatida aloqaga chiqqan holda, ya'ni kim o'tda shunaqa murojaat qiladiki, fikr mulohaza bildirib, ya'ni sizga hujum bo'lmoqda, kiber hujum yoki o'sha bank plastik kartangizdagi orqali ochilgan profilingizda pul mablag'larini o'g'irlash holatlariga sodir etilmoqda. Shuni oldini olish uchun marhamat qilib bizga shu maxsus kodlarni taqdim qilsangiz, biz uni xavfsizligini ta'minlaymiz nom niqobi ostida yoki qo'shtirnoq ostida shu va'dalarni vajini aytib ishontirish orqali. Undan keyingi mana turli ijtimoiy tarmoqlar, bu Instagram, Facebook yoki Telegram messenjerlari orqali shu qiziqarli bo'lgan onlayn foizsiz turli xil kreditlar taklif qilishi yoki turli o'yin virtual o'yinlarda yutuq yutganliklar holati va hokazo uni turlari holatlari juda ko'p yuboradi. Ya'ni yolg'on, soxtalashtirilgan fake xabarni yuborgan holda ishontirib o'sha pul mablag'larini oling tezroq. Qabul qiling, foydalanib qoling niqobi ostidagi holatlar ham. Keyingi mana bilamizki, hozirgi poytaxt hududida oliy ta'lim muassasalarida o'quv jarayonlari qizg'in. Mana shu jarayonlarda talaba yoshlarimizda o'z-o'zidan ehtiyoj paydo bo'ladi, ya'ni kim poytaxt hududida istiqomat qilish uchun vaqtincha. Kimdirlar o'zini shu tanishi yoki o'zini xonadonlarida yashaydi, qaysidir qanchadir qismi esa bu aynan vaqtincha turar joylarni ijaraga yanda. Ana shu jarayonlardan ham firibgarlarimiz ustamonlik bilan foydalanishga harakat qiladi. Ya'ni kim OLX platformasi orqali va boshqa Telegramda turli kanallar bor. Toshkent talabalar kanali, Toshkentda kvartira, har xil nom ostida yolg'on kanallarga aloqaga chiqib, o'tdagi e'lonlar asosida yolg'on mavjud bo'lmagan xonadonlarni arzon narxlarda taklif qiladi va o'z-o'zidan ishonib qoladi mijoz va oxir oqibatda boshlanadi. Xuddi shunday. Ishontirib, turli xil vajlar, asoslar keltirib, shoshiltirgan holda, tezlashtirgan holda qaror qabul qilib, tahlil qilishga yo'l qo'ymaydilar va o'z-o'zidan xato qiladilar fuqarolarimiz. Sizni to'g'ri tushungan bo'lsam, deylik, o'sha o'z umuman mavjud bo'lmagan uyni fotosuratini o'sha e'lon saytlari orqali qo'yadi va talaba yoshlar, umuman fuqarolar unga aloqaga chiqqanda buni boshqa odamga berib yuborishini vaj keltirib, oldindan pul talab qiladi. Pulni o'tkazib beradi. Pulni o'tkazib bergandan keyin o'sha ma'lum bir muddatdan keyin uyga ko'chib o'tish yoki uyni qabul qilib olish muddati kelganda g'oyib bo'ladi. Xuddi shunday. Bunaqa murojaatlar bo'lib turibdimi sizlarga? Xuddi shunday murojaatlar bo'lib turibdi. Endi bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Hurmatli fuqarolar, o'zim ham aynan shu turdagi jinoyatlarni ommaviy axborot vositalarida yoritish davomida shu narsaga amin bo'ldimki, hamma narsani qonunda belgilangan tartiblari bor. Siz agar uy qidirayotgan bo'lsangiz, ijaraga yoki sotib olishga sizga o'sha uyni boshqa odamga berib yuboraman deb vaj keltiryaptimi, shubhalaning. Uyni ijaraga olganingizda ham birinchi navbatda notarius orqali ijara shartnomasini tuzing. Bu sizning haq-huquqlaringizni belgilab beradi. Bundan tashqari uyni real, ya'ni borib, ko'rib, uyni egasi bilan suhbatlashib, aynan o'sha uy bu odamga tegishlimi yo'qmi amin bo'lganingizdan keyin ijara shartnomasi amalga oshirilgandan keyin pullarni bersangiz maqsadga muvofiq bo'lar edi. Shoshma-shoshartlik bilan ish qilish mana bunday jinoyatlar jabrlanuvchisiga aylanib qolishingizga qaysidir ma'noda ko'maklashadi. Endi Shohruh, biz onlayn saytlar haqida, mana misol uchun e'lon saytlari haqida gaplashdik. Umuman plastik kartochkalardan pullarni yechib olish usullari, mana misol uchun o'zim shaxsan o'zim ham ko'p e'tibor qarataman, himoya kodlari bo'ladi. Himoya kodlari SMS orqali kelgandan keyin o'sha SMSda ham katta qilib yozib qo'yadi. Mazkur parolni hech kimga bermang yoki hech kimga ma'lum qilmang degan mazmunda. Nimaga fuqarolarimiz odamlarga o'sha firibgarlarga bildirib qo'yapti yoki
shoshmush sharlik bo'layaptimi yoki bo'lmasam haligi boyaga aytdingiz-ku kam miqdordagi kreditlarni va'da qilishgan holda deb aytyapsiz yoki pulga tashnalik bo'layaptimi yoki qo'pol bo'lsa ham aytaman ochko'zlik bo'layaptimi. Aynan ushbu holatlarda bu insonga xos bo'lgan xususiyatlardan biri bu psixologik jarayon. Ya'ni kim inson ongi shu jarayon bo'layotgan vaqtda, ya'ni real vaqtda tezroq o'sha imkoniyatdan foydalanib qolay degan. Ya'ni kim o'sha fuqaro murojaat qilgan holda, ya'ni fuqaromiz suhbatlashdim, nima holat bo'ldi desam, o'sha Facebook ijtimoiy tarmog'ida tijorat bankining, muayyan tijorat bankining arzon narxdagi, ya'ni past foizdagi iste'mol krediti mavjudligi haqida e'lon ko'rdi. O'z-o'zidan inson o'sha paytda ya'niki foydalanishga harakat qilib bo'ladi. O'tta o'sha e'londa batafsil degan qismi bo'lgan havola bo'ladi. Havola o'sha batafsil degan qismiga o'tiladi yoki podrobniy deydi. O'sha nuqtani bosish orqali bank tijorat banklarining sahifalariga o'xshash qaysidir ma'noda usullardan soxta saytlar ochilgan, o'shanda o'xshash bo'lgan holatda soxta emas, haqiqiy sayt ekanligi degan fikrda o'tgan. U yerda aytayaptiki, shu mablag'da yoki shu imkoniyatdan, xizmatdan foydalanishingiz uchun tezroq o'zi bank plastik kartangizni kiritsangiz, sizga hisobingizga masofadan turib o'tkazib beramiz. Kam foizlarda uni foydalanib qoling deb. Ana o'sha narsada inson o'sha qiziqgan kirgan, o'zini shu bank plastik, shaxsiy bank plastik kartalarining maxsus kodlarini kiritib va yuborilgan himoya tizimi, ya'ni bu aytdingiz, har bir holatni himoyalash uchun maxsus UTP kodlar deydi, ya'ni maxsus kodlar himoya tizimi joriy qilingan, shuni joylab o'zini, deylik, hisobidagi pul mablag'larini qaysidir ma'noda o'z qo'li bilan o'zga bir shaxslarning hisoblariga o'tkazib bergan. Endi hamma narsa moliyaviy savodxonlikka borib taqaladi. Biz mana ijtimoiy tarmoqlar orqali ey baraka topkurlar, SMS orqali keladigan kodlarni hech kimga bermang, plastik kartochkangizga sodda parollar o'rnatmang deb bong urib yotamiz, lekin bunga qaramasdan barcha fuqarolarimiz aldanib qolyapti. Endi boyagi Facebook ijtimoiy tarmog'idagi aksiyadorlik tijorat banklarining nomidan soxta e'lonlarga keladigan bo'lsak, mana kichkina bir tavsiyam bor edi. Har bitta aksiyadorlik tijorat bankining rasmiy sahifasi bilan soxta sahifani o'zini ajratib olish usullari bor. Mana misol uchun haqiqiy saytlarda yoki haqiqiy sahifalarda galochka deymiz, o'sha rasmiylikni bildiruvchi belgilar bo'ladi. Bundan tashqari, bugungi kunda aksiyadorlik tijorat banklarining call centerlari bor. Adashmasam, bu call centerlari orqali bemalol ma'lumotga ega bo'lish mumkin, agar shu turdagi kam foizli kreditlar mavjud bo'ladigan bo'lsa. Bundan tashqari, yaqinda men Markaziy bank mas'ul xodimi bilan gaplashdim. Hurmatli fuqarolar, shuni esda saqlang. Hech qachon bank xodimlari sizdan o'sha SMS orqali keladigan kodlarni hech qachon so'ramaydi. Sizdan kodlarni so'radimi, bu firibgar hisoblanadi. Shohruh, endi onlayn e'lon saytlariga to'xtaladigan bo'lsak, ko'p hollarda shunday holatlar bo'lyapti, kim qaysidir bitta fuqaro agar o'ziga tegishli bo'lgan bir buyumini sotmoqchi bo'lsa, e'lon qo'yapti. E'lon qo'ygandan keyin Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali shu noma'lum shaxs aloqaga chiqyapti, o'sha nima deydi, buyumni sotib olish maqsadida. Shu holatda fuqarolarimiz aldanib qolyapti, chunki faqat Telegram orqali muloqotga kirishyapti ular, telefon qilmayapti. Misol uchun fuqaro o'zini mahsulotini sotish ehtiyoji mavjud, qo'yadi e'lonni, joylaydi va o'tga unga noma'lum shaxs bo'yotganingizda profil foydalanuvchi aloqaga chiqadi Telegramda va hozirda O'zbekiston Respublikasi hududida emasligini, turli xil o'zini vakillari yoki kuryerlari mavjudligini aytadi va to'lovni esa pul o'tkazma orqali, ya'ni yetkazish usulidan foydalanib, ya'ni dostavka deydi, shu orqali yetkazsak bo'ladimi deb vaj qo'yadi. Va o'z-o'zidan esa o'sha fuqarolarimiz bo'ladi degan javob orqali unga turli havolarni jo'natadi. Yandex yoki Forzo, har xil yetkazish vositalari orqali, ya'ni bu sotsialniy injineriya deydi, ya'ni o'sha imkoniyatlar mavjud. Teknik jihatdan olib qaraganda bir qator. O'shani yuboradi va u yerda shunaqa e'lon turadiki, o'sha so'z bo'ladiki, ya'ni ushbu sizga pul yuborildi. Ushbu pulni qabul qilish uchun siz o'zingizni o'sha bank plastik kartangizni kiriting va pulni qabul qiling nom ostida. Ana endi o'z-o'zidan, ya'ni o'sha yuqoridagi fikrni tasdiqlash, bu tasdiqlangan degan fikr xayolda o'tadi mijozni fuqaromizni va o'z-o'zidan shu ma'lumotlarni kiritib qo'yadi. Bank plastik himoya kodini ham kiritadi. Xuddi shunday. Ana endi bu jarayondan keyin
hisobida pullar yechilgandan keyin inson tushunadi aldanganligini va murojaat qiladi. Ana shu holatlarda mana yuqorida to'g'ri ta'kidladingiz, bu fuqarolarimizdan, aziz yurtdoshlarimizdan so'rab qolar edikki, bank plastik kartangizdan xavfsiz foydalanish qoidalariga amal qiling. Shuningdek, begona shaxslarga shaxsga doir ma'lumotlaringizni taqdim etmang. Shohruh, bergan ma'lumotlaringiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Aziz tomoshabinlar, bugun Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ul xodimi Shohruh bilan bugun axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlar haqida suhbatlashdik. Ya'ni efir orqali ko'rishguncha xayr, aytgancha fikr-mulohazalaringizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Siz UzReport TV'da navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Yana ko'rishamiz. Salomat bo'ling.